Men ham bilaman bitta damazni raspradaja 8000 dollar deb turib, ertaga telefon qilsa sotildi aka deb turib. Bizda undaqa maynavozchilik qilmaymiz. Prosta raspradaja qilish, skidka qilish liderga ko'proq yarashadi-da. Hamma o'ziga yarashadigan ishni qilish kerak. Ko'rpanga qarab oyoq uzat degan maqollar bekorga emas aziz yurtdoshlar. Damaz 5 dona emas, 30 dona bor damaz. Xolozalaringiz sanab chiqinglar. Yoki 400 dollaringiz 5 million so'm bo'ladi, 5 million so'mdan to'laganingiz yaxshimi? Biz o'zimizni grafikimizni yirtamiz. Bir xillarga o'xshab birovlarning grafikini yirtmaymiz. Shu ko'ra olmaganlar uchun bitta qo'shiq urib yuboring akajon. Olmasingdan turib kafan bitsalar, do'stingman deb otdan shovsansalar. Omadingizni bersin, umringiz uzoq bo'lsin. On dona veraman. 13.700 dollardan raspradaja. 17.000 demeyemiz. 16.700 hem demeyemiz. 16.500 dollardan alıp getirirsinler. Assalamu aleyküm aziz yurttaşlar. Mana İslomjon ukamizni, Bek Buxoro ukamizni mana talablariga binoan mana bonuslarni hammasini qo'ydik. Xudo xolasa Zoirjon ukam mana yonimda, sotuv bo'limida mana shu yigit postoyanni sherda bo'ladi. Bonuslari masalasida xudo xolasa Zoirjon bilan kelishib olaveradilar. Men faqat avtomashinalar narxlarini tirs-tirs-tirs sindirib beraman. Har doim aytib o'tganimizdek. Xo'p, bu galgi videomizda ham narxlarni sindirasizmi aka? Narxlarda imkoniyat boricha sindirib narxlarda aytamiz qo'ldan kelguncha, lekin shu narsani aytamanki, kun sari endi ko'tarilib boradi mashinalar. Aniq 100%. 100% garantiya berib aytaman, narxlar ko'tariladi endi. Ko'tarilishining sabablarini esa video davrida, haligi syomkamiz davrida, oxirgacha kuzatib tursalar, laykni bosib tursalar, portlatib tursalar, sabablarini ham keltirib beraman. Keyin bizni yurtdoshlarimizni, aka-ukalarimizni ba'zi bir joylarda aldab chaqirishyapti. Ular qanday stillarda odamlarni aldayapti, qanday stilda chaqirib olishyapti, ularni ham hammasini video davrida aytib beramiz. Prosta aldanib qolmasliklarini tarafdoriman. Tamom. Endi labay. Hozir bu yerda balon qo'shib beryapmiz, 20 litr benzin i 7 polik. 7 polik. I monitorimiz ham bor. Monitorimiz ham bor. Kelganlarida Zoirjon bilan kelishib, masalan mana shu bonuslarini olib tashlab ham narxini aytib beraman, bonuslari bilan ham narxini aytaman. Kelganda Zoirjon bilan kelishib olib ketaveradilar o'zlari. Ha. Kimdir aytishi mumkin, qo'limda pulim kamroq edi desa, bonusini olib tashlaydi. Olib tashab hisoblab beradi. Chunki ba'zi joylarda bunaqa bonuslarni bermaydi. Bermagandan keyin bosh to'lovi kamroq chiqadi. Ularni ham hisob-kitobini chiqarib beraman albatta. Endi shu yerda bitta o'zgartirish kirib ketaylik. Har doim 20 litr benzin quyib beraman deysiz. Xo'p. Shuni polni bak qilib bersangiz nima bo'ladi aka? Polni bak qilib berish muammo emas. Prosta endi ko'proq bonus berganimiz yaxshiroqda. Bu polni bakdan biz qochmaymiz. Lekin polik qo'yib berasiz, poligingizni o'zi polni bakni puli turadi. To'g'risi 335 dollar poligingizni o'zi 7 da originali 500 ming so'm pul bo'ladi. 500 ming so'mga polni bak benzin beryapti-da. Endi esa mashinalarni narx navosi bilan tanishtirib boramiz bir boshidan. Mana bu avtomashinamiz bu sotildi shu bugunning o'ziga. Mana hozir savod 3 bo'layotgan bo'lsa, o'sha 10 tadan oshiq zalog olindi. 10 tadan oshiq. Sababi bugun shanba kun, erta bozor kun. Erta bozor bo'lganligi uchun davlat ish kuni emas, bilasizlar, bayram. Ha. Hammani bayram bilan tabriklayman. Buyog'iga endi barcha do'stlarimiz, opa-singillarimiz ochilib, xursand bo'lib, bir chiroyli bo'lib Navruz bayramida, haqiqiy musulmonlar bayramida, xudo xolasa, inshaalloh, ha, to'kinchilik bo'lsin, mo'lchilik bo'lsin iloyam, yurtimiz tinch bo'lsin, tinchlik bo'lsin iloyam. Xo'p, bugungi videomiz juda ham chiroyli bo'ladi. Ancha-muncha narsalarga qaratiladi. Videoni kuzatishda davom etinglar. Avtokreditchilar, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi avtokreditchilar haqida chiroyli so'zlarimiz bor. Oxirgacha ko'rasizlar. Xo'p, Gentr avtomashinamiz. Bu full pozitsiyasi, lyuki, ABS-i, hamma narsasi bori, naqd pulga bozorni ham ko'rishsinlar.
avtokreditçilarni ham ko'rishsinlar. 17 ming dollardan olib ketaversinlar naqd pulga. Naqd pulga. Endi esa xo'p, fuli, polni fuli bosh to'lovi 5500 dollar bilan chiqadi. Viloyat polni viloyatlarga bu yerda faqat 4 ta viloyatga hozircha yopiq, bank yopib qo'yibdi. Uni o'zlariga esa sabablari bor. Bu vodiyga yopib qo'yibdi va Xorazm Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun yopiq hozir avtokredit. Imini Kapital Bankdan. Sarson bo'lib kelib yurmasinlar. Xudo xolasa tez kunda vodiyni ham, Xorazmni ham, Qoraqalpog'iston Respublikasini ham ochganda albatta biz o'zimiz reklama chiqaramiz. Shunday. 5500 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 360 dollardan 5 yilga tushadi. Mana avtokreditchilar mana shuna qilib aytsin. Bu 5500 dollar ichida barcha bonuslari bor. Polligi bor, 4 ta yumshoq baloni bor, 20 litr benzini bor, hamma narsasi bor. Kerak bo'lsa qo'shimchasiga monitor ham qo'shib beramiz. Xolosalar o'zini radnoy magnetofonni qo'yib beramiz. Agar ba'zi joylarga o'xshab chalg'itadigan bo'lsak odamlarda ikki xil usulda chalg'itish mumkin. Birinchisi, bonuslarni olib tashaymiz, 5000 dollar bilan chiqadi. Bonuslarni olib tashasak 5100 dollar bilan olib ketaveradilar. Bu birinchi chalg'itish. Ikkinchi chalg'itish, biz 5 yilga aytamiz. Nima uchun? 98-95% odamlar 5 yillik oladi, sababi oylik to'lovi kam tushadi. 5 yilda olib 2 yilda yopsa 2 yillik foiz to'laydi. 5 yilga nech pulga tushishi va qanday qilib chalg'itishlari haqida gapirib beraman. 5 yilga olib, masalan, 5 yilga emas, ko'p joylarga qanday chalg'itadi? 3 yilga deb chalg'itadi. 3 yilga misol 4600-4700 dollar bilan chiqadi, oylik to'lovini aytishmaydi. Chunki ha, aytishsa ham 3 yilligini aytishmaydi. Ko'payib ketadi deydi-da, shuning uchun aytishmaydi. Shu Gentra avtomashinasi 5500 dollar to'lab, qolgan 21 ming dollarini 5 yilda bo'lib beradi. Gentra avtomashinasi obshi 26 ming dollar, 26,5 ming dollarga tushadi. Bilib qo'yishlari kerak 5 yilda. Agar 3 yilda yopsa 23 ming dollarga tushadi. 2 yilda yopsa 20 ming, 21 ming dollarga tushadi. Kamayib boraveradi. Ko'p joylarda qanday chalg'itadi? Biz masalan hozir viloyatlik do'stlarimizga aytib turibmiz. Toshkent shahar, Toshkent viloyatidan keladigan bo'lsa, yana 100 dollar, 150 dollar arzonroq bo'ladi. Sababi xarajat kamroq bo'ladi. O'shani hisobiga biz unaq qilib odamlarni chalg'itmaymiz. Bu kelganda viloyatdan keladimi, boshqa joydan keladimi, qayerdan kelsa ham aytilgan narximizdan naborot kamroq qilib beramiz. Biz chalg'itib aytsak bo'lardi-ku shuni. 4,5 ming bilan chiqarib beramiz. Lekin necha yilgaligini aytmaydi. Endi necha puldan tushishini aytmaydi. Kerak emas unaq qilib sarson qilib odamlarni. Ko'rdim qanchadan qancha joylarda telefon qilsangiz, aka biz 3 yilga aytganmiz. 3 yilga 500 dollardan 450, 500 dollardan qiynalib qolishi mumkin aka, yo 550 dollardan. O'sha uchun biz nima qilamiz? 5 yilligini aytamiz. 3 yilda yopsa 3 yillik foizini to'laydi, 2 yilda yopsa 2 yillik foizini to'laydi. Demak, aziz yurtdoshlar, 5500 dollar bilan chiqadi. Barcha bonuslari ichida Zoirjon bilan kelishib olasizlar. Bonuslari kerak emas esa narxini tushib kelishtirib beradi yana. Bonus pulni qaytib beriladi. Qaytib tashlanadi. Qaytib tashlanadi. Xo'p, oylik to'lovi 360 dollardan tushadi. 360 dollardan. Demak, Gentra qora full bez probek avtomashinasi haqida ma'lumot berdim. Mana bu yerda esa sumovoy grafikimiz bor. Sumovoy grafik esa bu unutiladi endi. Chunki 32% ni tashkil qiladi, 32% esa hozirgi kunda yurtdoshlarimiz uchun og'irlik qiladi. Kerak emas. Faqat dollar. Butun qolgan viloyatlarga Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Sirdaryo, Jizzax, Toshkent shahar, Toshkent viloyati, Guliston bemalol valyutni kreditimiz kelib olib ketish mumkin. Hozir yana bir joyini aytamiz. Xo'sh, foiz stavkasi yillik stavkasi 13%dan 14%da 1%ga tushdi. Hamma rasxot shuni ichida. Ortiqcha bir sim to'lamaydi. Yana bitta chalg'itish yo'li bor. Оформление номер, техпаспорт, запретларни олиб ташласа 4200 dollar bilan chiqadi, qolganini o'zlari qilib oladi. Unaq qilib nima qilamiz? Ularni sarson qilib, ular o'sha pulni to'lab yugurib yurmasligini uni hamma biladi.
Prosta boş tuğla onu arzuna aitip çalgıtı oluş. Az yurttaşlar kereyemez. Bu yerde hem yok bu. Hem manasa şu cüz, şu zdan yani özden çıkmaydı. Normal gibi ütüp git. Aformiye de şehirden böyledi. Numer şehirden takıladı. Zapret ham şu yerden koyuladı. Barça ham harcatı. İçide. Kofesi ham içide. Tekenge. Çayı ham içide. Değil mi lan alıp geçiş yeri adı? Özde karayın maşı, nimalar reklamalardan görüp kolay yapız. 500 dolara kofi dedi. Rostan 500 dolara kofi. Ya hake, şimdi bunda. Köpçelikte içi yanadı hake. Bizler ucu 10 yıl oldun, 5 yıl oldun yürgen adamlardı borka. Biz onlardan anca oldundamız, anca oldundamız. Prosto onlarga aytadigan on narsam nima? İçi yonmasınlar. Hasat qilmasinlar, havas qilsinlar. Biz hiç qachon birovlarni videosini u unday debdi bu. Bizda faqat mashinalar haqida gapirib chiqqanmiz, avtokreditchilar bilan ishimiz ham yo'q. Sababi biz ularga vaqtimiz ham yo'q. Ochiqcha gap. Hamma o'zi biladi. Hamma o'zi. Prosta odamlarni chalg'itib turgan narsalarni gapirib chiqqanmiz, aldaganlarni aytib chiqqanmiz. Hatto avtokreditchilarni umuman menga qizig'i yo'q. Kuniga 25 ta 30 ta mashina sotaman. Onu hamas yaxshi bilishadi. Prosta odamzotni ichidagi narsasini yuzaga chiqarib qo'yadi-da, qilmasinlar shunaqa. Maza qilsinlar-da, 5 ta sotadimi, 10 ta sotadimi, Allohga shukr qilsinlar. Alloh bizga beryapti-kan, bu bizning davrimiz ekan. Ularga bergan vaqt esa ularning davri bo'ladi. Xalq o'zi tanlab bo'ladi. Xalq o'zi tanlab bo'ldi ham. Kim qanaqa o'zi? Ha, tanlab bo'ldi. Bizdan necha yil oldin ishlab yotganlar klientlarni yig'ib, uje bugun bo'lish kerak edi aslida. Lekin biz qisqa vaqt ichida yurtdoshlarni, xalqimizni, opa-uka, aka-singillarimizni ko'nglidan joy oldik. Allohning nazari shu joyga tushibdi-kan, bir insonlarni aldamayapmiz ekan, shu uchun ishimiz besh bo'lib turibdi. Allohga shukr qilamiz. 10 ta sotsam ham shukr qilaman. Men avtokreditchilar bilan ishim ham yo'q, vaqtim ham yo'q, avora bo'lib bechoralar dod voy qilib o'tirmasinlar, chunki foydasi yo'q. Xalq uje tanlab bo'ldi. Xo'p. Gentra oq probegli 9600 km yurgan. Shu avtomashinaning raqami esa 293 avtomashinaning raqami. Xo'p, naqd pulga 16000 dollarga olib ketyursinlar. 2023 9000 km yurgan. 16000 dollarga. 9000 degani dunyo yurgan degani emas. Ozgina yurgan avtomashina. Bu avtomashinamiz esa 4150 dollar bilan chiqadi. Mana shunaqa qilib ham ko'pchilik chalg'itadi-da mana. 2023 dedi. Yangi avtomashina dedi. Lekin yurgan bo'ladi. Mana 4150 dollar bilan chiqib turibdi. Viloyatlik do'stlarimizga. Toshkent shahar, Toshkent viloyatlik bo'ladigan bo'lsa 4000 bilan chiqadi. Mana kerak bo'lsa, agar bundan aformiya nomer rasxodlarini olib tashlasam 3000 bilan chiqadi. Mana shunday chalg'itadilar. Kerakmi shunaqa chalg'itish xalqni? Bizlar chalg'itmaymiz unaqa qilib. Bizlarda unaqa maynavozchilik yo'q. Maynavozchilikda bas qilish kerak, yig'ishtirish kerak. Xo'p, demak 4150 dollar bilan oylik to'lov esa 361 dollarni tashkil qiladi. 9000 km yurgan 2023 top toza 100% javob Gentra. Full. Shunday. Shunday. Bu Dartmon Blue. Bu Bezlyuk. Bezlyuk. Xo'p. Bu Bezlyuk avtomashinamizda. Bolam Instagram'ga emuri var. Gentra. Xo'p. Bezlyuk hamma narsasi bor. Darkmon Blue 5 probek 2023 yil avtomashinasini 15000 ham demaymiz. Demaymiz. 14800 ham demaymiz. Aha. Demaymizdan ko'proq bo'lsa 14700 ham demaymiz. Trendga chiqdi. Shunday. 14650 dollardan 5 dona raspradaj olib ketaverishsinlar. Darkmon Blue bezlyuk. Endi qarang. Fulu 17000 bo'lib turibdi. 2300 dollar kamiga bitta lyuki yo'qligi uchun 2300 dollar kamiga misolda bezlyuk menimcha ancha arzon deb o'ylayman. 14650 dollar naqd pulga. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 4150 dollar bilan beriladi. Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'lsa 4000 dollar bilan beriladi. Viloyatlik do'stlarimiz bo'lsa 4150 dollar bilan beriladi barcha rasxod ichiga.
Oylik to'lov esa 338 dollarni 5 yilga tashkil qiladi. Obshiy avtomashina 24 ming dollarga 5 yilga tushadi. 5 yilga. 3 yilga oladigan bo'lsa 21 ming dollarga tushadi, 20 ming dollarga. Bemalol kelib qiziqishlari mumkin. Bemalol yozilgan mana aka, bezlyuk. Mana Gentra Tiomni Sini naqdga 14700 edi. 14650 qilib berdim. Avtokreditga 4150 dollar bilan chiqadi. Bemalol Lider Auto City'ga xush kelibsiz. 5 dona. 5 dona. 5 dona. Xo'p. Bu avtomashinamiz. Oq Gentra Full. Oq Gentra Full. Bu avtomashinamiz bez probek. 0 17000 demaymiz. 16700 ham demaymiz. 16,5 ming dollardan olib ketaverishsinlar. Full. Gentra raspradaja deb turib mana shu narsani aytadilar. 5 dona bundan ham. Bundan ham 5 dona. Bundan ham 5 dona. Bizlar birovlarga o'xshab bor-ku. Haligi damazlarda 8200 dollar deb turib eshitib qo'yinglar, shogirdlar, avtokreditchi, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagilar deyapman. 23-yil damazlarda ko'rsatib odamlarni ahmoq qildilar. Biz 24larda chiqargandik. Ularni duxi yetmaydi bizday qilib chiqarishga. Bitta bas. Bu birinchisi. Duxi yetmaganligini sababini aytaman. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi avtokreditchilarga taalluqli beradigan damazining sonini aytmaydilar. Nechtasini beradi? Keyin o'sha olgan sotgan mashinalarini video syomka qilsinlar. Video syomka qilsinlar. Mana palon joydan keldi. Birinchi damazimizni xaridori. Ikkinchi damazimizni oldilar. Tex pasportlari bilan, pasportlari bilan ko'rsatsin. Men ham bilaman bitta damazni raspradaja 8000 dollar deb turib, ertaga telefon qilsa sotildi aka deb turib. Bizlar undaqa maynavozchilik qilmaymiz. Sot bersa berish kerak. Kommentariy yig'ish uchun, like yig'ish uchun bor-ku, bundan ko'ra bor-ku, uyat bo'ladi, uyat. Uyat bo'ladi do'stlar, ukalar, shogirdlar. Ba'zi bir mana kichkina-kichkina avtokreditchilar chiqib turibdi. Shular ana shunaqa o'yinlar qilib turibdi, odamlarni sarson qilib. Nechtasiga telefon qildim, sotilib ketildi dedi. Yo'q narsa. Yo'q narsani qo'yadilar. U bizdan arzonni qo'yishini bilmadim endi. To'g'risi men aytmayman, men hammadan arzonman demayapman. Prosta realni narsa chiqaraylik deyapman. Realni. Aldanib qolmanglar ana apres muttahamlarga, mashkalarga. Kerak bo'lsa mana shuni arasiga o'shalar qo'yib yuboramiz. 23-yil aka, biz aytganimiz degan tupoy kalla, qo'pol bo'lsa ham ming bor uzr so'rayman yurtdoshlar. Meni 24 damazi narxini aytib chiqyapman 8450 dollar deb. Ular esa 8200 dollar mana olsin degan telefon qilsam ozgina sal davlena bersam aka biz 23 ta aytganmiz deyapti. A shuni ayt Instagramda 23 ta sen meni 24im bilan solishtirma shogirdchalar. Ha? Biz probeg narsa bilan probeg narsa narxini aytib chiqyaptilar. Solishtirma. Xalq ahmoq emas, odamlarni ahmoq qilmasinlar. Bitta like. Obuna do'stlar, bitta like. Aziz yurtdoshlar, mana kay. Qayerdan telefon kelib turibdi deysizlar? Ami Va alaykum assalom. Amerikani qayerdan singdim? Ba, ko'rsating bemalol, bemalol. Nyu-Yorkdan. Nyu-Yorkdan. Qaysi joydan? Filadelfiya. Filadelfiyadan muxlisimiz. Ismingiz nima edi? Shahnoza. Shahnozaxon, ishlaringizni omadini bersin. Telegramdan yozib turadi singlimiz. Rahmat. Telegramdan yozib turadi. Xo'p, kerak bo'lsa mana hozir Telegramidan ko'rsatamiz Amerikani, mana qaysi shahrida yurganini. Xo'p. Mana kay. Siz isboti bilan bo'lish kerak. Mana shu qiz mana yuribdi, halol mehnat qilib. Alloh ishlarini barakasini bersin. Aka rosa qiyin dedi, oson emas dedi. Rosa qiyin dedi. Oson narsa yo'q, singlim. Oson narsa, erishilgan narsa shirin bo'lmaydi. Bitta tashqarini ko'rsatsin-chi? Ha. Ha? Bitta tashqarini ko'rsatsin. Ko'chani bitta ko'rsating, tushib mashinadan. O'zining avtomashinasi bor singlimizda, mana akay. Filadelfiyada mana yomg'irmi deyman, mana? Yomg'ir, yomg'ir. Yomg'ir yog'yapti. Mashinalarning raqamlarini bitta ko'rsatib yuboring singlim. Ha.
Benim muhlislerim bana Amerika'da bana. Hani ne tipi? Bana. Ana. Bu. Bana. 70'e gel mi? Kaç kadar ölüyor bana? Harim boş kaydı. Şimdi. Salam. Sizin özünüz kayırlıksız? Toşkent'den. Kayırıdan. Sergili'den mi? Demek pastayanı beni kuzatıp orası. Özünüzü, maşinizi, bitti rakamını, rakamını kırzatın, bitti rakamını maşinizi. Bu endi bir kızı karlı da, çünkü bu sinimizi özü ham beni kuzatadı, pastayanı. Ana, şu sinimizi, özünün avtomaşinası. Zapravkada mı istiyorsun da, Şahnoza? Yok, bu zapravka mı? Moşta koyar genç var. Oo, parkovka mı? Evet. Ben sana bir hafta kırk geç kor veremez. Albatta. Ne niyetiniz var? Toşkenge kegende? Toşkenge borgende, şimdi birinci ucuz otonamı koruş. İnşallah. Aha. Yine ne niyetleriniz var? Sen de rakımız koyar. Niyetlerim? Hali ko'p niyatim qiladigan ishlar ko'p. Endi Xudoning o'zi yordam beradi har bittamizga. Men haqimda nima fikringiz bor? Yurtdoshlarga ayting. Omadingizni bersin, umringiz uzoq bo'lsin. Shunchalik xalqqa yordam qilyapsiz. Shunchalik nima tanmikim? Ancha odam sizni nimangizdan mashina olyapti. Nu, hamma davolniy Xudoga shukr. Mana ko'p kuzataman men ham o'zim. Muhlisiz ma, nima desam ekan, shunaqa xalqqa foyda yetkazadigan inson bo'lganingizdan men juda ham xursandman. Men o'zim shundan turib ham kuzatib o'tiraman-da, havas qilaman. Chetdan dop qarasa odam havas qiladi. Biz ham Xudo xolisi xalqqa yordam qiladigan darajaga erishilik sizga o'xshab, biz ham iloyim. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha xursand bo'lib omadingizni bersin. Rahmat, Shahnozaxon, umringiz uzoq bo'lsin. Allohim o'ylagan niyatlaringizga yeting iloyam. Siz bilan har doim aloqada bo'lamiz. Sizga bitta foydali narsa aytaman. Instagramingiz bo'lsa, Instagramingizdan shu Amerikada ekansiz, shunday chiroyli bir yaxshi davlatda ekansiz, bu juda ham dunyodagi eng mashhur davlatlardan bittasi hisoblanadi. Adashmasam, birinchi yo ikkinchi o'rinda turadi Amerika deb o'ylayman, dunyo bo'yicha. Shunday joyda ekansiz, yurtdoshlarimizga foydasi tegadigan videolarni chiqarishingizni so'rab qolaman. Bir Instagramingizni bekor turmasin, chunki Instagramlaringizda undaqa videolar yo'q, ko'rdim. Ertaga Amerikaga yurtdoshlarimiz borganda qiynalib qolmasliklari uchun O'zbek taomlari bo'lsa, misol, o'zbekona restoran kafelari bo'lsa, yoki bir arzon kiyim kechaklar sotiladigan sifatli yaxshi skidkaga tushgan narsalar bo'lsa, yurtdoshlarga ilining. Eng yaxshisini aldanib qolmaydigan yaxshi joylarda. Chunki Amerikaga, Filadelfiyaga borganda, New Yorkka, masalan, shunday joylarga borganda yurtdoshlar qiynalib yurmaslik uchun sizning videolaringizdan foydalanishadi. Kelishdikmi? Rahmat qo'tirdi. Joningiz sog' bo'lsin. Kuzatishda davom eting. Biz hozir premier efir ham qilamiz Instagram, YouTube'da. YouTube'da bormisiz? Borman. Hozir YouTube'dan premier efir ham qilamiz. Katta rahmat. Siz bilan vaqtinchalik xayrlashamiz. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Hammangizga xayr. Yaxshi o'tiringlar, mayli. Kuningiz yaxshi o'tsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Amerikadan ham kuzatar ekan-da? Hozir ko'rasiz qancha joydan bor. Germaniya bor, Fransiya bor, Italiya bor. Hali ko'p muxlislarimiz juda ham ko'p. Xo'p, endi esa bu avtomashinani aytdik-a, demak. Xo'p, Gentra, buni aytdik, to'g'rimi? Ha, shunday. Sumovoyni qaranglar endi. Hozirgi kunda valyutni juda ham tekinga tushyapti. Sumovoyda $5,100 bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 6 million 600. Obshiy summasi chiqadigan summasi 400 million. Astatga qarzdorligi $5,100. Obshiy 480 millionga Gentra 5 yilga tushyapti Sumovoyda. Endi esa yurtdoshlar
bu sumovoyni yirtamiz. Sababi yurtdoshlarga arzonni ulashishimiz kerak. Endi hozirgi kunda shunday valyutni kreditimiz biz aytgandik, va'da bergandik, eslaysizlar, valyutni viloyatlarga ham do'stlarimizga qo'yamiz degandik. Mana xudo xolasa shukun keldi. Bizlar podadan oldin chang chiqarmaymiz. O'zimizni shogirdlar, jiyanlar 2 marta chiqardi video. Mana viloyatga dedi, lekin afsuski viloyatga yopiq edi unda. Ko'p odamlar sarson bo'lib qoldi, lekin men video chiqarmagandim. Sizlar esa viloyatlarga ham valyutni kredit ochildi, ochildi. 360 dollar qayerda? 6 million 600 6 million 700 qayerda, do'stlar? To'g'risida. O'sha uchun mana bemalol kelib 16,5 million dollardan 5 tona Gentra. Bundan ham bilasiz. Shunday. Yo'q. Da savol bor. Bemalol. O'z Capital Bank shu sizni o'ylashingiz bo'yicha endi bu sizning fikringiz. Sizga savol beramiz. Vodiy va Xorazm Qoraqalpoq nimani yo'q qo'ydi avtokredit. Endi meni fikrimcha deb o'ylayman. U yerlarga Toshkentdan berilgan avtomashinalarga prosrochka degani bu qarzdorlik degani. O'zbekchasiga adashmasam shunaqa bo'ladi-da. Meni tushuncham bo'yicha prosrochka o'sha qarzdorlik ko'payib ketdi. U yerga berilgan, Toshkentdan berilganga o'sha uchun nima dedi? Toshkentda Xorazm bilan Qoraqalpoq to'xtatib turadi-da, o'sha qarzdorligini yig'ib oladilar-da, kamaygandan keyin ochib beradi. Shunday. Vodiyga ham xuddi shunday. Qarzdorlik ko'payib ketganligi sababli vaqtincha to'xtatib qo'yilgan. Meni tushuncham bo'yicha shunday. Lekin tan olish kerak. Tan olish kerak. Bolam Instagram ko'ryapsanmi? Ha? Ha. Tenga-penga demaymiz. Davr power ham demaymiz. Faqat kapital deymiz. Konkret deyapti. Bo'ldi. Oldinda. Birinchilikda deganman, kapitalda. Yana birinchilikda. Shuning uchun faqat kapitaldagi qani uchriditellar, raislar iltimos qilgan bo'lardik, xalqqa yana yordam bersak, birgalikda xalq kapitalni tanlab turibdi. Butun O'zbekiston 70-60% kapitalni tanlab turibdi. Kapitalni boshliqlari, Center Bank xo'jayinlari iltimos qilib qolgan bo'lardik. Yana qanaqadir xalqimiz uchun, opukalarimiz uchun foydali yengilliklar yaratib berib, mana bu valyutni bo'yicha biz rosa takliflar bilan chiqqanmiz, iltimos qilib. Ba'zi birovlar aytishi mumkin, bu prosta berilish kerak bo'lgan narsa edi. Prosta berilish kerak bo'lgan narsa emas bu. Bu uchun biz katta-katta takliflar tashadik. Iltimosnomalar qancha qildik? Shuni evaziga mojd biz bilan birgalikda boshqa avtokreditchilar ham harakat qilgan bo'lishlari mumkin. Alloh ularda ishlarini rivojini bersin. Iloyam xalq uchun kurashgan bo'lsalar, xullas qilib berdilar. Rahmat. Butun Capital Bankni boshlariga shu xalqimiz uchun valyutnini yo'lga qo'yib, bizni so'zlarimizni yo'q demaganlari uchun hammalariga rahmat deb qo'yamiz. Bitta like bosib qo'yasizlar. Kommentariyada esa bitta chiroyli fikrlaringizni bildirib qo'yasizlar. Xo'p, mana bu avtomashinamiz. 2 dona qolgan. 2 dona. Zeus, ha? Raspradaja. Bu abiz bor bunda? Xo'p. Bitta lyuki yo'q. Lyuki yo'q. Abesi bor. Hamma narsasi bor. Bez lyuk. Jigar rang. Bez lyuk. Zeus. Shunday. 15 ming demaymiz. 14800 demaymiz. 14500 ham demaymiz. Bu nima bo'lib qoldi narxi? Ko'p bo'lib qoldi. 14400 ham demaymiz. Lekin ertaga javob berish bor kerak, aka. Bozorlarni ham ko'rishsin. 14300 70 dollar qilib beramiz. 14370 dollar 2 dona raspradaja olishsin. 2 dona. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 3,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 337 dollardan xush kelibsizlar. Lider Auto City'ga. Da, yo'q, 5 probek. 23 yurilmagan 5 probek. Bu viloyatlik do'stlarimiz uchun Toshkent shahar, Toshkent viloyatidan keladigan bo'lsa 3400, jahlim chiqsa 3300 bilan ham olib ketaversinlar. Jahlim chiqmasin-da. Hozir bir 2-3 ta mashinaga jahlim chiqadi-da, yomon jahlim chiqadi. Sindiramiz aka, sindirib tashlaymiz narxlarini. Birgalikda xudo xolasa. Shunday. Endi esa u tarafga atakaga qilamiz. Ketdik.
Şunday. Bugün özü açılmaydı qaldı. Qarang, odamni qarang. Aka, bugün dam olish kuni edi. Bugün biz faqat video syomka qilamiz degandik. Lekin Allohga shukr, endi akukalarimiz kelib turibdi. Eşiğin bor joyda, bir manzilin bor joyda odamlar keladi eşiğinde taqillatibdi. Mana shuni ochib qo'yish kerak. Ma'qul kelsa oladilar, ma'qul kelmasa chiqib ketib aylanib keladilar. Ko'rib keladi. Ha, nima bo'lsa ham Allohdan so'raymiz. Aldanmasinlar, firibgarga tushib qolmasinlar, insofli, diyonatli, Xudodan qo'rqadigan bir insonlarga uchrashlarini, shu nima deydi, o'shalardan avtomashina olishlarini Allohdan so'rab qolamiz. Mashinalarga tushib qolmasinlar, aldanib qolmasinlar. Bitta monitor ham bor ekan. Hammasiga bor. Monitor hammasida bor. Monitor ham beryapmiz ekan-da. Ha, monitor ham beriladi, hamma narsa beriladi, qo'yib beriladi. Benzin i pulli. Aka, mana shu Sparkdan nima ham bor? Spark ma'lumotini bering aka. Aka, Sparkning ma'lumotini beraman-da, mayli, mana shu Spark uchun bitta raspradaja qilib o'raylik. Bir dona ekan mana shu Spark. 931 nomerini ham yozib olib kelinglar. 931 2022 ekan, 19232 km yurgan ekan. Benzinda ekan. 100% toza ekan. Shunday. Ungacha buni nima qilib turamiz? Nima deydi? Tamom. Tamom aka, bir og'iz so'zingiz. Bunga ham qo'shib beriladigan narsa. Oqlas demaymiz degan gapsiz endi boshlang. Shunday. Mana shu avtomashina 367. Bu 763 ekan. 367-si bor, narigi grafik ekan uniki. Muniki. Olib ber bolam. Xo'p. Gentra mexanika 5 probek zavodskoy gazlari bor. Metani bor. Metani bor. Barcha rasxodlari ichida. Viloyatdan kelgan yurtdoshlarimizga xo'p, 4,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 300 dollardan nima deyapti? Oylik to'lov 300 dollardan. Oylik to'lov. Gentra mana. Gentra 4,5 ming dollar bilan chiqadi. Hozir savol kelib qoldi menga. Hozir 300 dollardan deyapmiz-a. Hozir bularni abdin etamizmi yo o'sha bular ishga ketyapti? Shuni. Jahlim chiqib ketdi. Mana shu gentralarga bor-ku, mexanikalarga. Hop. Raspradaja e'lon qilaman, 400 dollarlik bonus podarka. Ichida. Mana. Monitor ham, 4 tuyumshoq balon ham, pollig ham, 20 litr benzin ham. Sovg'a shuni ichiga. Monitor. Javob. Javob. Olsinlar maza qilsin. 300 dollardan. 300 dollardan oyiga. 400 dollar mana bu. 400 dollarlik bonusi ham ichiga. Nechta mashina ketdi bu? Aka. Bilib qo'yibdi. Aka tugab qoldi demasmi? 10 dona qilib beraman. 10 ta. 10 dona bor. 10 ta jentra. 4 dona oqdan bor. Aha. 3 dona Kinda, 2 dona Kinda Blue bor. 2 dona Zeus bor. Yana 2 dona Darkmon Blue'si bor. Tashqarida bor ekan. Da, shunday. Naqd pulga keladigan bo'lsak, bozorni ham ko'rishsinlar. Qo'y ko'r, aylanib ko'r, o'rgilib ko'r dedi. Mana. Lubbo joyni ko'rsinlar. Naqd pulga 14 ming dollardan. Naqd pulga. Naqd pulga. Borsinlar bir ko'rsinlar. Yana shu narsa aytaman. Meni videolarimni qo'yib chiqyaptilar. Biz birovlarga o'xshab 100 dollar kam demaymiz. 200 dollar qilib beramiz, 300 dollar qilib, qo'lingdan kelsa 500 dollar kamiga qilib ber. Meni gapirim nima qilasan? Mazza qilmaysanmi? To'g'risida bilasizlar, bir 500 qadam oldinda ekanligimni hammasi biladi. Shuning uchun foydasi yo'q, menga ta'sir qilmaydi u gaplar. Ular yosh yigitlar, shuning uchun o'zini yo'nalishi bo'yicha olib ketgani yaxshiroq. Xo'p. Demak, 14 ming dollardan naqd pulga, naqd pulga berilganda shuni aytib o'tishim kerak, oformlenie pulini o'zlari to'laydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bonus berilmaydi. Sababi o'zimiz 14 ming dollarga olganmiz. 13900 dollarga olganman, 100 dollar bilan generalni qilganman, 14 ming dollarga o'zimga tushib turibdi. Ana, aziz yurtdoshlar, xo'p. Faqat kredit pul olganda qo'shib beriladi. Shunday. Chunki kreditda foyda qilamiz. Albatta. Yolg'on gapirma, 700 dollar, 800 dollar foydamiz bor-da. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, qayerdan kerak? Naqd pulga hech kim kerak emas, bitta o'zim ham kerak emasman. Naqd pulga pipi bolam bu yoqqa kelgan, bu yoqqa kelgan. Mana shu bolani o'zi ham sotib o'tiradi kerak bo'lsa naqd pulga. Hech kim kerak emas. Pulini sanab oladi, notariusga chiqing dedi, bo'ldi. O'sha yerdan xayrlashib o'raveradi. Hech kim qarab ham o'tirmaydi unga. Nomerni uyga avtokreditda 70 ta odam sarson. 70 ta odam
harakat qilishadi. Bizdan avtomashina xarid qilganlar kommentariyada bir fikrlaringizni bildirsizlar mehnatimiz haqida. İnsonlarga bo'lgan hurmat izzatimiz haqida bitta kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Spartki chiqdimi? Spartki chiqdimi? Demek bu avtomashinamizni aytib bo'ldik, 10 ta qo'ydik bu avtomashinamizda. İçinde bir donası var, mekanika centramızdı. Bir donası var, biz metan bo'ladi, abesi var, hamma narsasi var. Mekanika centra naqd pulga 13.500 dollar. Bir dona raspradaja. Ana kela. Centra 13.500 dollar bo'lib ketdi. 13.500 dollar mekanika bir dona. O'sha mashinaning raqami 367. Sotganimda videosi bilan chiqaraman. 367 raqami. Bir dona. Bir dona skidkada. Bez metan. 4000 dollar bilan chiqadi, oylik to'lovi 300 dollarni tashkil qiladi. Bemalol olib ketishlari mumkin. Raspradaja. Turaversin. Xo'p. Spark avtomashinasi. 2022. 19 ming yurib turibdi. Top toza 100%. Avtomashinani 2.5 ming dollar bilan kelib ketaverishsinlar. 2.5 ming dollar. Bizlarga bitta narsa aytaymi? Meni gapirib voy dod deb jon urib yotganlar bor-ku aka. Tek bitta qo'shiq aytib bering mana keling, keling uka jonim. Keling Sardorjon ukam. Bu meni jigarim ukamda bu. Ha. Oldiroqqa chiqamiz, mana shaqa chiqing siz yonimda keling. Ko'ra olmaganlar uchun bitta qo'shiq aytamiz boyagini. Undan oldin bir so'zda aytaman. Klientlarni bechoralar qochirib o'ldi ular. Qo'shtirnoq ichidagi avtokreditchilar mendan necha yil oldin chiqqanlar. Qochirishlariga sabab esa odamlarni aldab, kraskasi bor, yarimi yo'q ullangan mashinalarni berib, bitta bolta turadigan nechta odamlar mashinada hali haydaganim yo'q, uyimda turibdi, hayda olmayman, yurmaydi mashin deganlari mana bundan. Haqiqat kerak bo'lsa, shu uchun dodvoy qilmasinlar-da. Endi ular ham ko'pchiliklari ham bes probekka sekin-sekin o'tishyapti. Ko'pchiliklari foydasi yo'q. Dodvoy qilib meni yomonlab chiqsinlar. Alloh bilsa bo'ldi. Alloh bilsa bo'ldi. Qalb toza bo'lsa, xalqni o'zi biladi. Unga dodvoy qilish kerak emas. Shu ko'ra olmaganlar uchun bitta qo'shiq urib yuboring akajon. Olmasingdan turib kafan bitsalar. Do'stingdan deb ortdan shod sansalar. Zadarsamay deb zahar bersalar. Axir men sizlarni yaxshi ko'rardim, yaxshi ko'rardim. Jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim. Yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim. La la la. Rahmat, rahmat kajonim, rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Allohim ijodlaringizga ijod qo'shilsin, ovozingizga ovoz qo'shilsin, Sardorjon. Baribir yaxshi ko'raman. Haligi Instagramda chiqib turibdi-yu, insonni iloji boricha boricha qabul qilishimiz kerak. Munisini yomon desak, munisini yaxshi desak, İnsonda hammasida kamchilik bor. Barchada kamchilik bor. Kamchiliksiz ideal inson bo'lmaydi. Sizlarga maslahatim do'stingiz bo'lsin, opa-singlingiz bo'lsin, ota-onangiz bo'lsin, boricha seving. Boricha va o'zingizni ko'niktiring ularni boricha sevishga. Eng yaxshi usuli shu. Sizlarga bir do'stlik maslahatim. Jonlaringiz omon bo'lsin. Like bosib qo'yasizlar, videoni buyog'ini portlataman. Prosta portlataman. Spark tan narxi nechi pul? Sparkni tan narxi mi? Pul o'zingizni boylaymiz, uni kobuzlardan ham ko'rsatsangiz endi. Naqd pulga 11 ming dollarga berib yuboramiz. Naqd pulga. Naqd pulga 11 ming dollar. Jahlim chiqsa 10800 ga ham berib yuboraman. Yana bitta. Yana jahlim chiqsa 10700 ga berib yuboraman. Yana bitta chiqamiz. Bizlarga 10600 ga berib yuboraman aka, jahlim chiqsa.
Doğrusu da. Bizlerde kırılası almışken, kapotu yok, motorunu boşka mozunluğunu koyup koyken narsalar yok. Ben adamlarda yakışık görürüm ama yakışık narsa veririm ben. Ondaki yarım yok mozunlarda var ki, 500 dolar bile çıkarıp veririm ben. 500 dolar mı? Prosto, ben ondaki narsa vermeyim ben. Vermeyim ben. Kerengemez. Bir insana verdin mi? Arası 300-400 dolar fark kılar. Bar 500 dolar fark kısın. O şey pulunu remontge işleti yürgenden körü tozlara o maşını alışlarını maslakat veremem ben yurttaşlarga. Tozlara o maşınına. No, bat kovut gelirler ki. İndi açıgım gelirler. İndi açıgım gelirler. Karenler. Apırslar da bitti stiline eti veremem. Karenler. Ben uzun bordum. Ne de bir iki de yakınlarımız bor, avtokreditçiler. E sen bana onun narkını vahşi arzu eti ordu insan. O 2023 dediydi. Karayın da. 2023, kuzuf 24. Dekabrda okurda çıkan maşınlar 23 kılı beri organ. Tek pasportta, ben şana ettim dedi. Asi kanak kılı, 24 boş aitilmegen. Yangi biz probek, nol avtomaşini deyilgen. Bilsek, hani kegenden kin çüntüramız dedi. Yili, nemeye ha? Domçılar diyem ne iştası gebordum. Hakiki domçiler böse var ki, manaman degen domçiler böse tekin reklama kabir aman. Fakat özlerin bilen bağırdık reklama kıldık, ahvalı gördülerin ki manonga cevap ver olmayıdılar, köpçülüge. Domçilerge taş atmakçı mısın? Canları aman bülsün. Fakat kılıngan reklama o şey aytılgen de böse yine kılış gereydi. Körüp durupmuz ki blogger ballardı. Borlu yaptı, reklama kılını yaptı, lakin telefon kılınsa başka gaplar. Ya aksiyamız tugadı, ya ki bozsam bonusumuz tugadı, palon bo'ldi, pismadon bo'ldi. Telefon kılışsın, tekin reklama kılı beraman, lakin o şenge cevap verişseler. Das kanal ne çüntüraman da? Neç gün şu reklamamız neç gün diyeyim ben? 10 gün, 10 gün. Neç pul kılı berasız? Kvadrat kançadan kılı berasız? Palon kılı berasız mı? Her bir narsanı sorup, soruşturup, anlık kılıp, keyin çıkarış gerek de, keyin talabam kılıçta biliş gerek. Reklamanı alıp gelinler, manakaysızlar için boş dolu tekin ketti. Aylık dolu yok. Ya neçe yıl geligi yok. Kaçan kayırge kança nima kılı berişi yok. Onun sıfatıge kim garanti beradı? O işe joylara yok. Ertege biz abarıp adamlarda ne iştası bana yok alıp gitti. Maşınçılarım, domçılarım. Uşanakı bölüp kalmasını bir oldun alışımız gereydi. Hakkı özünü kuruluşuna işongan, oşu sözleri rastlığa işongan joylar böse, nitoke dom, lübo joy böse tekir reklam hakkı veremez. Satıldı uşu bu. Zakladan verildi. Hop, demek boya günde kalıp aldaşımız gerekemez. Bor ne etmemiz. Şimdi. Hop, 2024 yıl. Biz probek. Avtomat karobka, sakadiska, abesi bor, yürülmegan, avtomashinasini, barcha bonuslari bilan birga, viloyatlik, viloyatdan kelgan do'stlarimizga bosh to'lovi 3900 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 317 dollardan bo'ladi 5 yilga. 5 yilga obshi 4000 dollar, 18000 dollar, 22000 dollarga tushadi 5 yilga. 5 yilga Cobalt full pozitsiyasi, oq va qorasi. Endi bonuslarini olib tashlaydigan bo'lsak, bonuslarini 3500 dollar bilan chiqarib beraman. Men shu balaga bitta naqd sindirib beraman. Ketyaptimi, davom etyaptimi? Mana bitta mijozimiz bor ekan, xaridorimiz. Shu yigit buni bilib qolishim sababi ozgina balaroq gaplashib turgan ekan. Shunga iltimos, video olib turuvdim desam, aka mashina olmoqchi edim deganiga men aytdim, shu yigitga bitta skidka qilib beray, bir sindirib beray narxini. Bir maza qilsin mana shu yigit. Xorna, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi aka? Charchamagini? Bozorlar yaxshi bo'lyapti. Allohga shukr. Qayerdansiz aka? Toshkent. Toshkent. Shaharda o'zidan. Shaharda. Qayerda adres? Chorsuda. Nima avtomashina olmoqchisiz? Ko'rsatsan, ko'chada 12 yoqib qoldim. 12 sa? Xo'p. Qaysi? Shuni olmoqchimisiz? Nech pul bilan qilib beraman dedi? Mana 4300 bilan. 4300 bilan dedimi? Sizga tonni bak benzin 7 deb pollik
yana 300 dollar kamiga oling. Bo'ladimi aka? Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'ladimi aka? Ko'ningizdagidek bo'ldimi? Joningiz sog' bo'lsin. Qilib ber Zoirjon. Odamlar mazza qilsin deyapman-ku. Mazza qilsinlar. Pollik bilan biznesning o'zi 100 dollar. 300 dollar tanlabda chepman 400 dollar kamiga. Mazza qilsinlar. Yo, to'g'risi shunday bo'lsin. Lubbo odam kelsin, men oldimdan chiqib qolsa bor-ku. Men puliga qarab o'tiribman. Senga berdi, ha? Aka Luboy vaqt. Mana shu yerda men yuraman o'rtada. Luboy vaqt. Yana ozgina balar olgan bo'lsanglar, yana ko'proq bonus qilib beraman, ha? Qilib beraman aka. Men odamlarni yaxshi ko'raman. Men boricha qabul qilaman. Menga xiyonat qilgani qancha, ularni ham yaxshi ko'raman. Yo, ochiqcha gap. Menga nomardlik qilganlari bor. Menga nomardlik qilgan bor. İnsanlar var. Yaxshi ko'raman ularni. Nimaga? Ular o'shunday vaziyatda bo'lgan. Majbur bo'lgan. Guvoh bo'ldingizmi? Guvoh bo'ldingizmi? Guvoh. Ko'rdingiz-ku? Jonlari sog' bo'lsin. Men baribir yaxshi ko'raman ularni. Insonni boricha yaxshi ko'rish kerak. Prosta bilib qo'yish kerak. Mana bu sal aprisroq ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu sal yolg'onchiroq ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu esa bu bilan mazza qilish kerakda, shu yerda xayrlashish kerak. Ha, bilish kerak. Kim bilan qayerda, qanday holatda o'tirishdi, turishdi bilish kerakda, shu vaziyatdan to'g'ri foydalanish kerak. O'sha insonlarni yomonlash kerak emas. Yomonlamaymiz. Biz ularni boricha yaxshi ko'ramiz. Xo'p. Demak, qobizlarda naqd pulga Sardorjon keling, uras o'tgan qalagiday. Xo'p, qobizlardan naqd pulga 14200 demaymiz. 14000 ham demaymiz. Bozorlarni ham ko'rishsin, avtokreditchilarni ham ko'rishsin, menga grafika olib kelishsinlar xohlasa. 13900 ham demaymiz. 13800 ham demaymiz. Tez Zoirjon, yuragingga tushmasin ukajon, yuragingga tushmasin. Ketsa ozgina ketar ekanda, 10 tasidan 100 dollardan kam bersang, 1000 dollar kam berar ekansan. 1000 dollarga uka bir nima olayotganingni ham o'zing bilasan, to'g'rimi? To'g'ri. Xalq mazza qilsin. 13750 ham demaymiz. Maza qilsinlar uka. Nima deding? Qilsinlarmi maza? 10 dona beraman. 10 ta. 13700 dollardan rasprodaja. 13700 dollardan 650 dollardan bor degan odamlar bo'lsa, bozorga ham tushib o'tirmasinlar, mashina sotaman deb olib kelsinlar, o'zim olib qolaman. Mana. 13700 dollardan olib qolaman, olib kelsinlar. Bo'ladimi? Nima deyapti? Lider. Like bosib qo'yasizlar. Demaymiz dedi-ku. Demak, 10 ta qo'ydikmi shunda? 10 dona. 10 dona. Xo'p. Bolam qo'shib yuborasan, yana ol davomini. Davomini ol hozir. To'xtab turib bir narsa deb yuborishim kerak edi, esimdan chiqibdi-da, deb bolam. Meni videolarimni qo'yib yoniga, men bu akaga husumatimiz yo'q. Uncha demaymiz. Muncha demaymiz. Biz deymiz-ku, mana naq qilib beramiz, deydigan mashin sotuvchi ukalarimiz qiynalib yurmasin. 13700 dollardan arzonroq duxi yetsa qo'yishga, o'zimga olib kelsin, olib qolaman. Xalqni mendan arzon aytdimi, demak xalqni aldayapti. Xalqni aldayapti. Agar xalqni aldamayotgan bo'lsa, o'sha puldan olib kelsin, 13700 dan 50 dollar kamiga olib kelsin, o'zim olib qolaman. Mana bitta fakti sizlarga. Mendan arzon aytdimi, bozorga olib chiqib o'tirmasin, men oldimga olib kelaversinlar. O'zim olib qolaman. Bosing bitta ukajon. Do'stim xavolanib ketma o'zingdan. Zo'rlarni boshini ekkan dunyo bu. Azim daryolarni o'rab qardan ey. Bir parcha qoldirma yutgan dunyo bu. Kimnedir öldürüp yaşlık çağ.
çağıda. Kim nedir küdür farsan dağda ey? Nelerinin kulağın tutken dünya bu? Nelerinin uhalın tutken dünya bu? Canım sağ olasın ki canım. Demek 3 yılga bo'ladigan bo'lsa, avto kreditga 3600 dollar bilan bosh to'lovi, oylik to'lovi 475 dollardan 3 yilga. Obshiy avtomashinaning tan narxi 3 yilga obshiy to'lovi, bosh to'lovi, xarajatlari, bonuslari bilan birga 3 yilga 20 ming dollarga tushadi. Manaka jigarlarim, manaka 475 dollardan oyiga 36 oy bosh to'lov 3600 dollar bilan chiqyapti. Barcha rasxodlari ichida. Hamma rasxodlari. Kofelari ham ichida. Choylari ham, obedlari ham. Roza kunimizda iftorliklarimiz lyuks dasturxon. Gasinsalarimiz ham lyuks. Bizlar bersak lyuksini beramiz. Ba'zi birovlarga o'xshab, brata, aka 20 altir bizim beryaptikan ba'zi birov joylarda siz nima deysiz? Biz polni bak bizim qilib beramiz deb qo'yibdi-ku. Omadlarni bersin, yoniga 4 ta balon qo'shib bersinlar. Haqqi skitkash, haqqi aliga bonus qilib beraman desa, monitor qo'yib bersinlar, xalqimizni o'ylasa, oyoqlarini tagi rasvo bo'lib qolmasligi uchun polik qo'yib bersinlar. Aka u uchun ozgina sal yurak kattaroq bo'lish kerak. Oyiga 400 ta mashin, 500 ta mashinga har bir mashinga 300 dollar, 400 dollardan bonus hisoblang. Qancha pul bo'ladi? 400 dollardan 10 tasiniki 4000, 100 tasiniki 40000, 100 tasiniki. Bu yog'ini aytib o'tirmayman. Yuraklarini ushlab qolib, valid olib chiqib o'tirmasinlar. U 40 minglik bonus berish uchun tagiga bir 100 ming dollarlik mashinani yurish kerak. Yo bir 10 ta 15 ta uyi bo'lish kerak. Mayli jonlari sog' bo'lsin. Prosta raspradaja qilish, skitka qilish liderga ko'proq yarashadi-da. Hamma o'ziga yarashadigan ishni qilish kerak. Ko'rpanga qarab oyoq uzat degan maqollar bekorga emas aziz yurtdoshlar. Demak, 3 yilga avtomashinamiz 16600 dollar i 3600 dollar, obshiy 20 ming dollarga tushar ekan 3 yilda Cobalt avtomashinasi. Har doimgidek aytib o'tganimdek, aziz yurtdoshlar, bitta yolg'iz o'zingiz bo'lsangiz, Yandex qilaman deb turib, Yandexga ishonib turib, yoki tavakkaliga avtokredit qilib olishlaringizni maslahat bermayman. Imkoniyatlaringiz bo'lsa, siz uchun aka-ukangiz yoningizda tura oladigan yoki ayolingiz ham ishlaydigan yoki ota-onangiz, "Bolam, qo'rqma, qiynalib qolsang o'zim yordam beraman" desagina avtokredit olishlaringizni maslahat beraman. Yoki farzandlari, konechna farzandlari yordam bermasa, otasi uchun olib bermasa, bu nima degan zamon? To'g'ri emasmi? Shu uchun o'shanday holatlarda qiynalib qoladigan ishni qilmasinlar. Mazza qilib o'ynab kulib. Endi bu valyutnida borki bu arzon bu. Uni o'ylanmasalar ham bo'ladi. 13%. Ha, 13% dan. Endi ba'zi bir joylarda 5%, 7%, 8%, 9% deb qo'yibdi. U noto'g'riroq tushuncha. U dehqonchiroq. U o'zlarini o'zimizni o'zi boshqacha hisob-kitobimiz bor avtokreditchilarda. O'shanaqa hisob-kitob bo'yicha aytiladi. Asli haqiqat yillik foizi 13% dan. Ha, oylikka hisoblaganda o'sha 8% 10% dan tushadi rasxodlari bilan. Oylikka hisoblaganda shunaqa tushadi. Prosta chaqirib olish uchun 8% 10% 5% demaslik kerak. O'zi sumovoylar 28-24% vaqtida ko'chalarda barnerlarda 14% deb qo'yardi. Nima ekanligini tushunmasdim. Tushunganman. Prosta nima uchun unda qilib qo'yishlarini tushunmasdim. Yozilgandi. Shunday. Damazımız. Bir bana kaçıp duruyor. Oy, tuz yapsız. Bu ne yapayım? Bir tane sen de. Damazı bor ki. Damazı borla, en boyla diye. Ha. İmona Khan, şehirden turayım da bitti. Gelin de. İmona Khan, dostumuz. Kudak olası biz bilen bir gelikte hazır. Bir de iş örgünü yürüptü. İnşallah.
Şu lider hafta City'de men ham ishlayman xudo xolisa men ham o'z kuchimni ko'rsataman deb turibdi. Hozir sinov muddatida, hozir ishlarni o'rganyapti. Shu uchun hozir taklif qildim. Hali Instagramlarda bitta qizni ko'rib qolaman-da, shu qizga sal o'xshatib yuboraman. Bu Damas, buning 4 ta baloni bor. Rangi esa oq svet. Bu katta bolalarning mashinasi deb chiqadi. To'g'risi, men o'zbekcha, ruslar o'zbekcha gapiradi, to'g'rimi? Gapirishni bilasanmi o'zbekcha? Bilasan-a? Asha, shu uchun men aytmoqchi bo'lganim, iloji boricha to'g'riroq gapirishni o'rgatish kerak. Shu Instagramda chiqadigan qizimiz meni oldimga kelsa, bir hafta yursa, o'zbekchani yaxshilab tushuntirib yuboraman. Chiroyli qilib. O'zbekchani chotki gapiradigan bo'ladi meni oldimga kelsa. Dehqonchasiga o'rgataman-da men unga. Mayli omadini versin shu qizni ham. Omadini versin. Hazil hazlashamiz-da. Bizga ham qalin pullik ham kuch beraman. Konechno. Safar yo'q edi. Endi 7 da pullik beraman. Jahlim chiqdi. 7 da pullik beraman. Xo'p. Qani bundan arzon bersa, o'zimiz olib qolamiz. Endi ko'raman martlarda. Mart bo'lsak maydonga chiqdik-ku. Maydonga chaqiraman martlarda. Qani bir kelsin. Bir ko'ray qani. Damas 10 dona raspradaja qo'yaman. 10 ta. 10 ta. Nima qaniki Sardorjon? Keling uka. 10 dona Damas raspradaja qo'yamiz. Shundan arzoniga meni videomni qo'yib chiqarsalar, shu zahoti telefon qilaman. Video siyomga qilaman. Nechta damazi bo'lsa o'zim sotib olaman. Ehtiyot bo'lsinlar. To'g'rimi aka, martligim yo'q, nomartlik qilyapmanmi? To'g'rimi aka, mana men shu narsani qo'yaman hozir. Raspradaj e'lon qilaman. Ko'ramiz. Qani qanday bo'lar ekan? Pasportga necha yozlar? 8,5 ming demaymiz. 8400 ham demaymiz. 8350 ham emas. 8300 ham emas. Aka zarariga beraman. Beraman. Bir ko'ray avto kreditchilarda shunday beraladimi? Xalqim, xalqim dedi-ku, bitta ko'ray qani. 8300 ham emas, dedim ha? Demadim hali? Ya dedingiz. Dedimmi? Ha. Kofelari, choylari ichida. Haligi bloger bolalar meni videomni qo'ygan gap yo'q. Bosinglar. Jonlari sog' bo'lsin. Bosinglar. Mana shunaqa qilish kerak videoni. 8250 dollardan 10 dona Damas raspradaja. Nima deyapti? 8250 dan arzoni bo'lsa o'zimga olib kelsin, olib qolaman. Duxi yetsa video chiqarsinlar. Qanday bo'ldi? Xalq maza qilsin. Ya maza qildi vabshe. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa. Avto kreditga 2600 dollar bilan 4 ta yumshoq balon 200 dollar. 30 dollar, 20 dollar, 92, 20 litr. 20 litr emas, polni bak benzin. Polni bak benzin Damasga. 7 ta pollik, 4 ta yumshoq balon 300 dollar bo'ladi. 300 dollarlik bonusi ichida 2600 dollar bilan viloyatliklarga Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Samarqand, Navoiy, Sirdaryo, Jizzaxdan kelsalar va Toshkent viloyatidan kelsalar 2600 dollar bilan barcha bonuslari ichida oylik to'lovi 200 dollardan kimni qiziqtiryapti? Toshkent shahardan bo'ladigan bo'lsa 2500 dollar bilan barcha bonuslari bilan bonuslarini olib tashlasak 2300 dollar bilan marhamat kelaversinlar. Xolasa bonus navosini xolasa. Shunday. Yana bitta narsa aytaman. Mendan arzon chiqara olsalar o'zimga olib qola, o'zim olib qolaman. Bozorga sarson bo'lib yurmasinlar, Instagramlarga ham qo'ymasinlar. Bunday qilib yurmasinlar, olib kelsinlar. Men o'sha bahoga olib, o'sha bahoga sotishni yaxshi ko'raman. Foyda qilmasam ham. Endi yana bitta narsa. Avtomashina xarid qilganingizda Damasda 10 tasidan 6 tasida kraskasi bor. Men olmayman undaqa mashinalarda. Kraskasi bor uni. 8100 dollardan beraman undaqa kraskasi bor Damaslarda. Bu birinchisi. Ikkinchisi esa
Demek 200 dolardan 5 yılga damazda ettik. Opşisi ne ettim ama ben korkmuyorum. 11.800 dolar, 2.500 dolar, 13.500 dolar, 14.000 dolarga düşerdi. 5 yılga damaz, 14.000 dolarga 5 yılga. 3 yılga böyle digan bese, 3 yılga böyle digan bese 11.000 dolarlarga düşerdi. Opşi. Hamma nesas içinde 11.000-11.500 dolarlarga düşerdi. 3 yılda böyle digan bese. Bir mal kelishlari mumkin lider avto sitiga. Men bu mashinalarda bor-ku, men bu mashinalarda. 8000 nadir varaman deb turdi. Undan ham arzon berib varaman. 3 dona bor. 3 dona. Ha, 3 dona bor. Keyin aka, hozir 8000 dan kamiga beraman deb ertaga javob berish ham bor aka. Lider faqat javob beradi, bilasiz-ku. Biron marta bironta odam xafa bo'lib sizlarga telefon qilganmi? Yo'q. Qilmaydi ham. Chunki bu yerda egasi bor. Egasi bor joyda ertasi bo'ladi. Damas. 8200 ham demaymiz. Qisqacha qilib qo'yamiz. 8000 ham demaymiz. Bu bepul bo'lyapti. Siz bizga ketmasin. 7950 ham demaymiz. 3 dona bor, olib ketsinlar. 4 donami qolgan yerlarda yotibdi. Bu endi bu endi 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 bu quturatda bu svet. Endi yoz keldi-ku. Ha. 2024 Damas 23 ham bor arasida aralash. Bir dona aytib o'tamiz bizlar shunday. 7900 dollardan olib ketaverishdinglar. Kafe choyi hammasi ichida. 7900 dollar. 900 dollardan mana akalar 8000 demayapti. 4 dona qolgan olib ketaverishdinglar. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa, 2100 dollar bilan. Oylik to'lovi 200 dollardan olib ketaversinlar. Bonus qo'yamiz. Qaysi kungacha? Shuni aytib qo'yinglar aka. Bugun 23 martmi? Ertaga. Ertaga qo'yiladi. Martning oxirigacha. Ya'ni 30 dan qaytadimi? 30. 30mi 31 mi? 31 dan qaytsa 31 dan 30 dan. Xullas martning oxirigacha. Aprelni 1 bo'ladimi? Aprelni 1, aprelni 1 ga biz aldamaymiz. Aldoqchilar aldaydi. Biz demaymiz. Aprelni 1 kuni video chiqaramiz. Aprelni 1 ga boshqa video chiqaramiz. Lekin men shuni 100% garantiya berib aytaman. Mashinalar narxi ko'tariladi. Harakat qilib qolsinlar. Men qiziqtirib turganim yo'q. Bundan oldingi videomga 13.500 dan kobaltlarni qo'ydim. Qani 13200, 13300 tiqilib yotibdi deganlar borki, negativchilar. Olib kelsin qani, bormi? 13200. 13500 dan olaman. 13600 dan olaman, olib kelsinlar. Ha, 13500 dan sotdim o'zim. Full avtomatni, oqini, 24-tini. Mana mokrini ham berib yuboraman shu oq tufliga. Olib ketaversinlar. Mokrini ham. Labomi? Ha. Keling bir o'tirib aytib ustida shu gaplashib Labonimi? Ha. Raspradaja qilamizmi? Shunaqamiz aka, men aytinglar. Qani bratan? Yo, bismillah. Do'sting ko'p bo'lsa xor bo'lmaysan dedi-ku. Aha. Ani? Laboni 8400 demaymiz. Demaymiz. 8300 ham demaymiz. Hop. 8200 ham emas. Demaymiz. Demaymiz. 8100 dollardan raspradaja 5 dona qo'yaman, olib ketaversinlar. 5 dona. 8100 dan 2024 5 probek, oq, biz ana sariq, yashil, ko'k chalg'itmaymiz odamlardan ahmoq qilib, unaq qilib. 2024 5 probek. Bosh to'lovi 2700 dollar bilan, oylik to'lovi 190 dollardan marhamat, kelib olib ketaversinlar. O'tgan safar ham bitta bonus kigizdirib berdingiz laboga. Ko'pchilik yozdi aka, yana borsangiz yana birinta bonus kigizdirib bering, bir narsa qo'shtirib bering. Shu obunachilar uchun deydi. Nima qo'shib bera olamiz endi aka? Aka, bittasiga. Aka, 2700 dollar bilan bosh to'lov, oylik to'lov 192-190 dollardan tushib turibdi 5 yilga. 5 ta laboga 5 ta kir mashina qo'yib bersam bo'ladimi? Bo'ladimi? Bo'ladi. Aka nima dedingiz? 5 ta kir mashina 300 dollar turadi avtomat. 5 ta, ya? 5 ta kir mashina 5 ta laboga. Olib ketaversinlar. Nima deyapti?
Her kıl sivet var, kalasalar, kalagen sivetini alıp getirdiler. Labo gükle alıp getirdiler. Labo onun mokri asfaltı var. Haligi oku var. Oku var. Kuku var. Osman rengi var. Şunda, kalagen alıp getirdiler. Kalagen. 5 de koyu yaptı, 5 de kırmaşını hem koyu yaptı. Şunda, avtomat, bizden orada pol avtomat, yarım avtomat, yarım urlengen, ondakan arıza vermemiz. Hakiki, orijinal narsa veremiz. 8000 brüsk var değil mi? Hoffman'dan. Hoffman'dan. Hani Hoffman'da kocayını çıkıp bir boşluğu mu, bir zamı mı çıkıp hake siz için biz rasprataj yakıp yeramız deyip çıksalar kubra onlar sarsını olardım da yurttaşlar gibi tekine getar katardım, maza kalır. Doğalasın. Hani yok mu zavodda gelen rasprataj yakıp olaylar bitti. Azoğlu. Doğrusu. Ya bir olayken, cüda soruş buldu da böyle. Bana bundan ziyot ne diye? 8000 bir yüze gelen. İyi plus 5'te kredi uyduğun maşını. 5'te kredi uyduğun maşını hafta kreditke olsalar. 2700 dolar bilen çıkadı. Aylık tölü 190 dolardan 192 dolar geçe çıkadı. Şunda. Olup koyaslar. Olup olup. Şunda. Yeterlice siz sıkıntınızda bor mu? Damaz lav. Hakkı kenge bitti körste bir yüreği toktap kovasan olardı. Sizden eğlensin hakkı. Labbe, labbe hakkıca. Ben oramız mı ya vermeyemiz? Fakat pensiye yaşı ki tölgenlerge prezidentimizde kararı var. Yaşı uluğ pensiyeye tölgenlerini biz ota kılmayınlar degen joyu var. Oğul izge olsayız böyledi, kelin izge olsayız. Uziz nomizge bu mu etti? Bu hazır yagona darçada anavu nimada, hazır şuna niması var, uz uzunu band kılıç dedi. Demek işsizlerde iş bilen tahminleş degen maksatta açılattı bu kredit. Açılgan. Şu üçün holamın nomu özü Özbekiston bo'yicha şu kapitalda valyutni kreditimiz shunaqa otajon. Holamın nomiga olsangiz bo'ladi, pensiyada bo'lmasa, kelinni nomiga yo o'g'ilni nomiga olsangiz bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Roza bo'lsangiz iftorlikni birga qilamiz. Rozamisiz? Joningiz sog' bo'lsin. Mana aka, Damas qancha kerak mana Damas? Mana aka, Damas qancha kerak mana? Ana qo'shiq bor-ku. Bir dana, iki dana, beş dana dedik ki, bana ki damaz, beş danamaz, 30 dana var damaz. Halazalayın sanıp çıkınlar. Maşerde özde neşte damaz, içkerde damaz, köçede yatıptı damazlar. Manerde en bölüş gerek damaz. Şimdi. Bor, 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 bor. Moyka bo'lib, yuvilib, tozalanib, charchamaylar aka. Mana keltiraman. Ha, damazlardan qarang aka. Mana. Aytdim-ku, rasprodaja deb. Mana damazlar. Rasprodaja damazlar ana. Qancha kerak bo'lsa, ana olaversinlar. Xudo xolasa. Endi esa navbat Monza xonimga. Monza xonimga. Qanishda men maza qilaman. Mana jentralar. Kimga qiziq bo'lsa, rasprada. Nechta mashina bor, obshi? Qayerda? Bu yerda. Nechta avtosaloningiz bor? Men ko'p videolarda ko'pchilik yozadi, to'rtta beshta avtosalonim bor deysiz. Shunday. Nechta mashinangiz bor? Nechta ishchingiz bor? Endi aytsam, aytsam ko'pi maqtanadi, negativchilar aytadi, men ularga to'g'risi e'tiborga olmayman ularni. Negativchilarni. Mayli. Allah'ını bergani, Allah'dan yaşır olmayımız bari bir. Törtte salonum var. Törtte. Xorazm'daki bilen 5 de gerek böse, az Xorazm'daki yapıp. Onge bir işançlı adam topsam, koyamam deyip durup ben. Kuda kalası. Az ben limemen Toşkent'te 200'den aşı maşınım var, özümdeki. Ha, biz buraların esasını satı veremiz deyip kip koymayımız. Ya bu mesela palan pıldan satı veremez, apke koy, palan pıldan kı veremez, palan pılgı size veremez, deyip etmeyemiz ki. Biz özümüze bor nesanı satamız ki, biz buralardan mutlaka bölüp yürümeyemiz. Çünkü hafta kreditçilerde iltimos kılgen bölerdim, şu özleri çıralı kılıp, video kılıp, özlerini, işlerini kılıp yürgeni yakışır o. Kereyemez, kapırıp, boşa kılıp, şu hamma özün işini kılgen yakışır o. İşte işiniz var yani şu. Obşi salonlarımda mı? Obşi. Obşilike kısık. Şahsen benim yan kısık. 130'dan şık. Buyurdu usta. Yo, bir de 75'de. Obşi bir de bank, notarız,
firma hammasi bilan 100 bor. Berdi o'zida. Opshi salonlarim nargilar bilan birga bir 180 ta 200 ta bor. Mashinamga yarashadi ish qilib. Chunki sababi bo'yichiga zatdi. Ko'ramiz, to'g'rilar atdi. Shunday. Undan tashqari u boshqaligi menejerlar atdi endi. Hammasi atdi endi-da. Shunday. Shunday, shunday. Trekkerlarimizga nima deysiz-da? Bu trekkerlarimizni qanchadan qo'yib berasiz endi? Monzalar bor ekan ichkarida, ha Monza ichkarida. Ichkarida Monza trekker. Anonda ham damazlar yotibdi bechoralar. Ha. Va men anovi bular ko'rsatgandim, maqsad nima? 2 dona, 4 dona damaz qo'yib qo'yadi yo 10 dona damaz qo'yib qo'yadi. 2 donasini aytdim, 1 donasini aytdim deb video qiladilar-ku. O'shalarga murojaatim. 30 talab, 40 talab qo'ysinlar har bir mashinadan. Bugungi sotilgan mashinalar? Mana shu bugun sotilgan mashinalar zalog olingan o'sha manolar, mana. Mana o'zi zalog olingan mashinalar mana bular. Mana ben malol ko'rersizlar. Ham deysiz aka, mana mashina sotilyapti, tabiiyman. Aka, bizga dam yo'q. Dam. Biz bezdam. Biz dam olishga haqqimiz yo'q. 40 yoshimizgacha dam olmaymiz. 40 yoshimizdan keyin dam olamiz. Dam ham olamiz, damini ham beramiz. Damini ham beramiz, dam ham olamiz da aka. 40 yoshimizgacha ishlasa bilan ishimiz yo'q, faqat ishlaymiz. Jonini chiqaramiz. Yurtdoshlarga ham maslahatim shu. Faqat faqat tepaga, pastdagilarga qaramaslik kerak. Faqat yuqoriga. Pastdagilarga qarasa, pasayib boraveradi odam. Yuqoriga qarasa, yuqorilashib ketaveradi. Biznes sohasida ham, fikr sohasida ham, aql sohasida ham, hamma sohasida ham shu narsani aytaman, gazini bossinlar. Biz birovlarga o'xshab 12 soat uxlamaymiz aka. 6 soat uxlayman menga yetadi, uzoqqa. 5 soat, 6 soat uxlayman. Ash uxlayotgan vaqtim ham ikkita narsani planlashtirib uxlayman. Bo'lmasam prosta tak uxlamayman. Maza qil. Menga shu kuch bag'ishlaydi-da, bilmayman kimga qanaqa. Yurtdoshlarga ham shuni aytgan bo'lardim. Ko'proq ishlashlarini. Ko'proq. Mana soat 5 ta ishdan keladi-ku, to'g'rimi? 5 ta. Soat 5 ta ishdan qaytadi. 5 dan keyin soat 10, 11 gacha ham ishlasa bo'ladi-da, 5-6 soat. O'zimiz mana 12 gacha kerak bo'lsa syomka qilamiz. Ha, aka. Kechqurun yana borib boshqa joylardan borib syomka qilib kelasiz. Ikkita syomkani urib bo'ldi. Topgan topdim, uyga borib ketaman, yotaman desangiz bo'ladi-ku. Yo'q. Bekorga trekker bilan yurganingiz yo'q. Yo, to'g'risi. Yolg'on deng. Inson harakat qilsa, Alloh beradi. Alloh beradi. Shu uchun monzalarni ham sindirib tashlaganda. Monzalar bir sindiraman arqada. Dadamda bitta naqli bor debdi maqola. Bir odam bo'lgan ekanda, shu odam har kuni Xudodan so'rar ekanda, "Ey Xudo, menga ozgina boylik ber, ozgina boylik ber. Rosa qiynalyapman, rosa qiynalyapman." deb nola qilaverar ekanda, keyin shu shaharda podshosi bu narsani eshitib qopdi-da. Debdi, shu har doim bir ko'prikdan o'tib qaytar ekan-da, ishlamas ekan, borar ekan, odamlar bilan gurunglashar ekan, g'ibat qilar ekan, faqat g'ibat qilar ekan-da odamlarda. Hech ko'ra olmas ekan. Kim nima ish qilsa faqat yomonlar ekan-da, g'ibat qilaverar ekan. Keyin podsho eshitib qopdi-da, mayli debdi, shu bandaga debdi, Xudodan shuncha so'rayapti debdi, g'ibatchi bo'lsa ham debdi, shunga mayli beraylik bir xum oltin beray debdi. Haligi vazirlariga aytibdi, borgunda debdi, mana shu ko'prikni ustiga debdi, shu oltinni qo'yda debdi, qayt debdi, hozir shu odam o'tadigan vaqti bo'ladi debdi, shu odam o'tadi, oladi debdi. Shunday degan ekan, boyagi g'ibatchi kendi, odamlarni ko'ra olmaydi, ichi qora, shunaqa odam ekanda u. Shu bugun debdi, nima bo'lsa bo'lsin debdi, men debdi ko'prikdan o'ta olamanmi, yo'qmi debdi, ko'zimni yumib o'taman debdi. Shu kuni ko'zini yumib o'tgan ekan, shu oltin shunga nasib qilmagan ekan. Ko'rdingizmi, qop ketgan. Nasib qilmasa qilmaydi-da. Mana bu keng bo'lish kerak. Bu toza bo'lish kerak. Bu toza bo'lmasa ekan, agar oldiga ovqatni olib kelib qo'ying, yeyish nasib qilmaydi. To'g'risida, aziz yurtdoshlar, uyog'i rizq Allohdan deydi-ku. U mana bu yerda toza qilishimiz kerak. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Mana Monza xonim haqida. Xo'p. Monza avtomashinamiz.
naqd pulga 18.5 ming deb o'tirmaymiz. 18.400 ham demaymiz. 10 minutda format qovib chiqib ketadi. 10 minutda 18.250 dollardan olib ketaversinlar. Naqd pulga. Mana ba'zi bir joylarga 18.100, 18.000 qo'yibdi, telefon qilsangiz yo'q dedi. Keyin o'shanaqa joylarga ishonmasin, bazada turibdi dedi. Sertifikat beraman dedi. Keyin rostomochka dedi. Aka darro qilib beramiz dedi. Bir hafta yugurib yuradi. Oldindan 50%ini to'laydi. Haliga nima dedi? Ekologiyasi dedi, tamojnisi dedi, sarson qiladi. Hamma narsani shtiri yaxshida, issig'ida olib ketgani. Avto kreditga 5300 dollar, 5100 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 400 dollar, 404 dollardan 1-2 dollarini aytmayapman do'stlar. Kam bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham aytmayapman. 1-2-3 dollarga farq qilishi mumkin. 400 dollardan tushadi oylik to'lovi 5 yilga. Oldindan 5200, 5100, 5300, 5000 dollargacha chiqadi. Propiskasiga qarab chiqadi. Qayerdanligi. Xo'p. Demak, sumovoy grafikimiz 7 million 400 ming simdan ekan. Sumovoy 400 dollar nechta pul bo'ladi? 5 million. 5 million. Kelinglar ko'ringlar. Monza. Tan narx hafta kreditga 19 ming. 800 dollar pul qo'yib turibmiz, 700 dollar, to'g'rimi? 300 dollarlik bonus bersak, 400 dollar non qoladi mana shu mashinadan. 5000 dollar bilan chiqib turibdi Sumovoy. 7 million 400 ming simdan. Endi bunisi 5100 dollar bilan chiqib turibdi. 400 dollardan 404 dollardan tushib turibdi. 400 dollaringiz 5 million so'm bo'lyapti. 7 million 400 ming sim to'laganingiz yaxshimi? Yoki 400 dollaringiz 5 million so'm bo'ladi, 5 million so'mdan to'laganingiz yaxshimi? Biz o'zimizni grafikimizni yirtamiz. Bir xillarga o'xshab birovlarning grafikini yirtmaymiz. Hasad qilmaymiz. O'zimiz grafik chiqarib, o'zimiz yirtamiz. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Bitta Tracker avtomashinamiz va mana bu Gentra Bezlook avtomashinamiz qoldi. Shu mashinadan ham 5 dona raspradajaga qo'yib yuboraman. Shundan bor edi. Shundan bor. Bezlook avtomat. Naqd pulga 14700 dollardan olib ketaversinlar. Lubboy joyda ko'rsinlar. Avto kreditga 4150 dollar. Oylik to'lovi 335-330 dollardan 338 dollargacha olib ketaverishlari mumkin. Bezlook ABS bor, Sakadiska full sedena podogrev hamma narsasi bor. Mana sedena podogrevlargacha bor. Pachka masta narsa. Kilometrni ham ochib ko'ring bitta jigarim. O'tib ana pastida turibdi. Kelyapti, ketyapti da mana. Sumka birinchi marta 102 km yurib turibdi. Demak, ketolmayapman odam. Videomiz ketyaptimi? Demak, aziz yurtdoshlar, mana bildilaring 4150 dollar bilan chiqadi, oylik to'lov 335 dollarni tashkil qiladi. Naqd pulga bo'lsa 14700 dollardan olib ketaverishsinlar. 4000 Tracker, bu tracker zo'rda bu. Chunki Islomjon minatda buni. Propanda qancha yurdingiz ayting? 700 yuradi, ha, propan bilan. Necha litr quyasiz? To'g'risini ayting, kommentariyadagilar yozadi. 60 ta ketam, 55 ta ketam. 58 ta bilan necha kilometr yurasiz? 700 ta. Toshingiz? 700 o'tadi. O'tadi, ha? O'shanda probeg necha bo'ldi? Probeg qancha bo'ldi? Necha oyga? Necha oyga? Bor yo'q 35 ming minib propanda 700 kilometr yurar ekan. Demak, 58 ta bilan. Bundan ziyod yana nima kerak? Akalar yana premier full pozitsiyasi, panorama lyuk, ABS, airbag, climate control, cruise control, беспроводная зарядка, to'g'rimi?
Biz kulçova dostu, monitor, turbo. Bir yarım turbo. Bir iki turbo mu? Bir uç mu? Xullas bir uç, bir iki turbo. Xo'p. Bu avtomashinani naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, 3 dona qo'yib beraman. 20200 dollardan olib ketaverasizlar. 3 dona. 20200 dollardan. 2023 yili. 2024 yo'q bo'lardi, hech qaysa. 21300 ga. Hozir singan vaqt deyapman-ku. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa, avto kreditga 5300 dollar bilan oylik to'lovi 469 dollardan 5300 dollar bilan tracker 469 dollaringiz qancha bo'ladi? 6 million so'm bo'ladi bo'lsa. To'g'rimi? Bo'lsa 6 million, ha? Sumovoyni qarang. 5300 bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 8 million 600 dan. Yetib tashay, ha? Bular mana ba'zi joylarda 3000, 4000, 5000, 2000 deb turib chalg'itayotgan joylar, bular sumovoy bilan chalg'itadi. Kelganda sumovoy grafik chiqarib beradi. Sumovoy grafiklar endi hozircha to'xtatildi. Hozircha to'xtatildi. Valyutni grafikimizda demak 469 dollardan oylik to'lov 5 yilga. Oylik to'lov 5300 dan bosh to'lov. Oylik to'lov 469 dollar. Naqd pulga esa 20200 dollar 3 dona qo'yib beramiz. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, aziz yurtdoshlar. Avtomashinamizni любойга garantiya beraman. Ha, любой keladi, avtomashina bizdan xarid qiladi. Shu joyni o'zida bizga ishonchi bo'lmasa, ustasini olib keladi, avtomashinani tekshirtiradi, kraska chiqib qolsa 10 million kamiga beraman. 10 million kamiga. Toshkentga bo'ladi. Olib ketgandan keyin, bir haftadan keyin, bir oydan keyin kelish u o'tmaydi. Yo, o'sha kun olib ketsin-da. Olib borib любойга tekshirtirsan. Yoki mana shu joyda o'zidan tekshirtirib olib ketadi. Bir sutga vaqt beramiz. Bizga o'xshab boshqa avtokreditchilar ham shunday deya oladimi-kan? Buni esa kommentariyada yoki ularni YouTube kanallarida kuzatamiz. 10 million kamiga kraskasi chiqsa bera oladilarmi? Shu gaplarini bir eshitgim kelyapti-da, bir mazahim kelyapti. 10 million. Mayli men qo'shimchasiga bor-ku. Bosh to'lovdanmi? 10 million emas. Bironta mashinamdan kraska chiqib qolsa, informatsiyasida kraskasi top-toza deb turib kraska chiqib qolsa 20 million kamiga beraman mayli. 20 million kam. Konechno? Konechno. Aha, konechno aka, ana bemalol ochib ko'rishingiz mumkin. Kelinglar, kelinglar, olsinlar bular ham kameraga. Men bekorga 30 million oyiga ustalarimga oylik to'lamayman. Bekorga 30 million to'lamayman. Bu kraskaga garantiya bermasam nima qilaman men ustalarda? Ustalar nima kerak? 30 million oylik berish faqat ustani o'ziga uncha muncha kishiga emas. 30 millionni uyimga olib borganim yaxshi deydi-da, ustaga bergandan ko'ra. Menga esa odamlarni oladigan mahsuloti aniqmi yo'qmi shunisi qiziqroq. Ochiqcha gap. Demak, videomiz ham yakunlanib qoldi. Do'stlar, bitta-bitta like bosib qo'yasizlar, videomiz foydali va aniqroq gapirgan bo'lsam, qattiq gapirgan bo'lsam uzr so'raymiz. Ba'zi bir gaplarimiz esa hazil, ba'zi birlari esa haqiqat. Biz faqat oldinga qarab intilamiz, boshqalarga qarab emas. Xo'p, demak nima deymiz? Ishlarni rivojini bersin. Videoni tugatib qo'yamizmi? Har doim shu videoda oxirida bitta yurtdoshlarga duo qilib, tamom. Qolgan insonlardan hammasi bitta duo qilib ko'rsangiz, ilohim. Tamom. Ilohim amin. Allohim, yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Barchani ishlarini omadini bersin. Musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimizni Allohim sog'-salomat to'lib, toshib, farzandlari, ota-onasi bag'riga sog'-salomat yetib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Farzandi yo'qlarga Allohim o'g'ilmi, qizmi farzand bersin ilohim. Aqlli, esli, xushli kelajakda o'rni bor farzandlarni bersin ilohim. Xudoyjonim,
Kimdi ko'nglida yaxshi niyatlar bo'lsa, Allohim yaxshi niyatlarga yetirsin. Kasalmanlarga shifo bersin Allohim. Tana jonlari sog' bo'lib, sog'ayib, hammasi uyginasida baxtli, totuvli, oila tinch bo'lsin. Har bir bandani oilasi tinch bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Jonlari sog' bo'lsin. Bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Kommentariyada esa o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan kelgusi videoda ko'rishguncha aziz yurtdoshlar, sog' bo'linglar.